Faqat shu Payg'ambar alayhissalomdan bitta hadis bor: "Yaxshilik qilishni yaqinlaringizdan boshlanglar", degan. Shu uchun mana shuni isbotini aytib qo'yay, Payg'ambar alayhissalomni hadislarini tirilgan bo'lsin shu deb shu she'rni yozdim. Shuni aytib, uyimda katta kelinimni olganman, ular chaqaloqli bo'ldilar. Shu endi hech uxlatolmayaptilar bir kun, endi hali 20 chillasi ham chiqqan yo'qda. Keyin man olib chiqib qaradim, o'sha haqida she'r. Yaqinlaringizdan boshlanglar deyilgan yaxshilik qilishni. Shu hadis hurmati aytaman umrimdagi eng go'zal tushni. Chaqaloqli bo'ldi kelinim, aziz ne'mat etildi ato. Yig'lab chiqdi bir kun go'dagi, yarim kecha bo'lgunicha to. Derazasini chertib ohista dedim: "Qarashayinmi, onam?" Kelin dedi: "Qiynalasizda." Dedim: "Savob bo'ladi, bolam." Olib chiqdim bolani sekin, alla aytdim xonamga kirib, injiq chalib ovozimizdan uyg'onib ketmasin ish qilib. Kechqurun ham tinchlik yo'q deya bolishini otmasin tag'in. Borib olib kelib berdim, jo'riydi jonim bolam, sekin yig'lagin. Chaqaloqni bosib bag'rimga yurib chiqdim yaqin tonggacha. Keyin yumshoq kursiga cho'kib uxlab qoldim, bilmayman qancha. Tush ko'ribman tushimda Ka'ba, namoz safda bo'lib qolibman. Saflar zuv zuv almashib, o'zim eng oldiga chiqib qolibman. Jamoatning namozini o'qib bermish salobatli bir ovoz, ko'zimda yosh, vujudim titrab, imom bo'lib o'qibman namoz. Ayol boshim bilan bu ne hol, tush ichida ko'rganim ne tush, yana qancha o'qiganimni adadini Alloh bilarmish. Shu tushimni kimgadir aytib turganimda uyg'onib ketdim. Tong otibdi, quchoqlarimda uxlar edi jajji go'dagim. Shu tushimni aytsam cholimga, dedi artib yoshli ko'zlarim: "Shu tush uchun men ham tun bo'yi bola qarab chiqqan bo'lardim." Endi qachon yig'lasa go'dak, cholim quloqlari bo'lib ding, kelinga der: "Agar nabiram uxlamasa, o'zimga ber." Shu tushimni qachon eslasam deyman: Olloh mardlarning mardi. Kelinga bir yaxshilik qilsam, 1000 barobar qilib qaytardi. Ka'badagi har rakat namoz yozilsa agar 1000 rakat bo'lib, menga oh qancha marhamat, tarozilar ketadi to'lib. Sizga qanday bilmadim, mana oxiratdan umidim bisyor. Dunyoning eng qutlug' yerida ozmi ko'pmi imomligim bor. Inshaalloh kun deyilur bu marhabo shoiri avom, ayollardan chiqqan yagona birinchi va oxirgi imom. So'rasalar ayol kishiga bu darajat berildi nechun deyiladi: kelinga qilgan bittagina yaxshilik uchun. Ana.